Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan vinegret salatini qilishni o'rganamiz. Ishimizni bismillah deb boshlab, oldindan qaynatib sovutilgan mahsulotlarimizni birin-ketin to'rt burchak qilib to'g'rab olishdan boshlaymiz. Avval kartoshka, ketidan qaynatilgan sabzilarimizni ham xuddi shu holatda to'g'rab olamiz. Ana endi sho'rba bilan tuzlangan karomimizni ham maydagina qilib to'g'rab olishimiz kerak. Bular salatimizga o'zgacha mazali ta'm beradi. Ketidan qizil lavlagi, zering va qizil loviya solamiz. Buni o'rniga yashil no'xat ham konserva solsalar ham bo'ladi. Ana endi ozroq yog'imizda piyozimizni mana shunaqa o'ldirib qovurib olamiz va salatimizni ichiga solamiz. Tabga ko'ra tuz solamiz va limon so'kidan ham solib olib, yaxshilab salatimizni aralashtirib olib tayyorlab olamiz. Mana bizda vitaminlar boy juda mazali salatimiz ham tayyor bo'ldi. Albatta shu usulda tayyorlab ko'ringlar. Aminmanki sizlarga ham juda ham yoqib qoladi. Azizlarim, salat retsepti sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta laykcha bosib qo'yib, sahnaga qilib olishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha